Captiva avtomobilimizga 61 talik eng скидка narxlarda propan установка narx navosini bilmoqchi bo'lsangiz, pastda raqam qoldiramiz. Tanlovda adashmaymiz. Guliston Metangaz har qanday avtomobilga propan va metan siz xohlagandek sifatli установка qilib beramiz. Qishni kuniga buyog'iga propan qo'ysangiz ma'qul, chunki metan заправка o'chit bo'lishi mumkin. Endi propanni bilasiz, hammaga bu motorlar propanda ideal yuradi. Faqat tanlovda to'g'ri qilsiz. Xo'p, bu tomonda Cobalt mashinamizga замер xizmatini qilib beryapmiz. Bilasizlar, eng arzoni bizda. Hozir bunga mana shu 65 talik ballonni shuni qo'yib beramiz. Bu tomonda Kia Sonet avtomobilimizga 65 talik emas, 47 talik tabletka ballon ideal taglar шумка va termotrubkalar qilib, специальный o'ziga tushadigan miyalar qaytarib o'tamiz. Kia Sonetga o'ziga tushadigan Dual Jet degan miyalar shundan qo'yish kerak. Undan boshqasi bekor. Agar uni qo'ymaydigan bo'lsangiz, bu mashinada hech qachon yaxshi yurmaydi, o'chib qoladi. Bu tomonda 07 avtomobilimizda, xudo xolasa, 3-поколения dan 4-поколения propan qilib beryapmiz. Bu yoqda Cobalt avtomobili xizmatlar bo'yicha bemalol kelishlari mumkin. Оптом narxda propan va metanni sizga скидка narxlarda taklif qilib qolamiz. Shoshilib qoladigan joyi, bu videoni qayerda sifatli propan yoki metan qo'ysam bo'ladi deb yurganlarga yuborib qo'ying. Keling, sifatli ishimizdan ko'ring, yoqsa 2 soatda установка qilib chiqazib yuboramiz. Tanlovda adashmaymiz. Guliston Metangaz.